Yashamaysan. Menga хуйт qilma, yashamaysan. Sardor, блядь, o'zingni qarama. Ahvala, ko'tingga boki yuzli trubani uraman. O'zingni qarama deyim. Qo'y, блядь, anchalik teka berib olma, блядь. Qirg'iziston bilan O'zbekiston futbolini ko'rdingmi? O'zbeklar Ko'rdim, dabladi. Ko'rdingmi? O'tirib qoldik. O'zbek senlarmi? Endi utgandan keyin siylab olasinglar. O'zbek seladi, onasi. Jo'q, o'zbegim. Meni o'zbegim. Ahvala, senga bir savolim bor, shoshmay tur. Aha. Shoshmay tur, shoshmay. Urushpa, so'kinmachi, bovurim, Dubayga boram yaqin. Ya Bünyaminga so'kinmachi, блядь. Hamma nomiga sizga. Yenengni ko'tiga sizga enangga. Ya onang nantarlar siksa onang. Ya büney, yenengni kaptarlar sigib Ya ketsin. afg'ondan bo'lgan xolangni qurbaqa siksin bilan toshbaqani o'g'li. Yeneng ko'tiga sizga Indiya istin bolasini o'xshagan. Ov. Ahvala, nimaga Qirg'iziston terma jamoasida qop-qora negrlar o'ynab yuribdi? Allar qirg'iz. Ye, onangni sizga qop-qora negr, qop-qora negr, qop-qora negr ominga sizga Qirg'iziston terma jamoasida o'ynab yuribdi. Yo, allar negr emas, biz allarni qop-qora qilib bo'yab qo'yganmiz, sizlarni qo'rqsin deb. Voy, долбоёб! Biznikilar oq qoradan qo'rqmaydi, biznikilar oq qoradan qo'rqmaydi. Tushundingmi? Эми негр, Biznikilar эми oq negrlar, эми negrlar yo'q. Эми negrlar charchamaydi qo'shog'i, negrlarni biz qop-qora qilib ko'y bilan bo'yab qo'yamiz. Allar qirg'iz. Mayli qo'ysin, mayli qo'ysin. Nimaga sizlarni jamoa sardorlaring o'ris, sap-sari maxoga o'xshagan, soqollari ham uzun, чисто o'ris. Allardan apasi qirg'iz, atasi apasi qirg'iz, atasi o'ris. Onangni Qirg'izda. Onangni omini yebsan. Negr To'g'ri. kelib Qirg'izistondagi bitta qizni sikkan, o'sha qizdan negr tug'ilgan. O'ris kelib Qirg'izistondagi bitta qizni sikkan, keyin o'shandan bitta o'ris Yo'q. Onangni sikasini. Yo'q. Ularni otasi negr. Ularni otasi negr, xorangni omiga sikay. Tushundingmi? Ey, negr onasini sikay. Negr o'ynab yuribdi Qirg'iziston terma jamoasida. Negr, qop-qora onasiga, qop. O qirg'iz, atasi qirg'iz, apasi negr. Onasi qirg'iz, otasi negr uni. Javob beraman. Yo'q, otasi qirg'iz, apasi negr. Javob O'zbeklar beraman. Menga qaranglar, javob beraman gapimga. Onasi qirg'iz, otasi negr. Ana shuning uchun u qop-qora, qop-qora. Qirg'iziston terma jamoasida bitta ham qirg'iz yo'q ekan вратарь sidan tashqari. Men hozir ko'rdim. Bittasi o'ris, bittasi Vyetnam, bittasi negr, bittasi indis, bitta ham qirg'iz yo'q ichida. Hammasi duragay, chatish, shunday bonagidek ola bula, ola bula ana shunaqa. Bitta ham o'zini haqiqiy tug'ilgan qirg'izistonlik o'g'loni yo'q ekan. Yo'q ekan. Tuganlar, efirdi bölüşeli, 800 адам, tuganlar, адам аз болуп атат. Азыр сөгөм. Menga qara, gapimni Sirajiddin, senda 5x bor a? Indis. Sirajiddin, senda 5x bor a, men bilaman. Menga qara, 5x senga qo'taman. O'ynasang o'yna, meni vaqtim yo'q. 3 pab 3 3 победа li battle o'ynaymiz. На любой задание. Men qila olmayman. Men kutman, men o'ma kerak emas. O'ynasang go, bo'lmasam yo'qol. Bo'lmasam yo'qol. Meni vaqtim yo'q, yo'qol. Bos. Tayyormisan? 1 minutdan keyin boshlaymiz. Bo'ldi hisob. Efirdi bölüşüyoruz. Bo'ldi hisob. O'zbekiston 1-0 ga yetdi. Biz 3-0 ga yetishimiz kerak, akalar. Biz 3-0 ga yetishimiz kerak. Bizga mag'lubiyat yarashmaydi. Bizga mag'lubiyat yarashmaydi. Do'styorlar, jigarlar. Ya joninglar sog' bo'lsin, joninglar sog' bo'lsin. Ya meni qattiqlarim hech kim делиться qilmaydi-ku bizda. Hech kim делиться qilmaydi-ku, battle ko'rmaymiz men o'chir. Ya Madina onangni omiga tirjaysanmi? Ya onangni sizga seni ham. Qachon efir ochsam kulgili gap bo'lsa ham stiker, bo'lmasa ham aza tutib tursa ham stiker kulgili. Ya onangni sizga seni bilatay. Bora buyunamay qamalib qolay onangni ko'tiga sizga. Ya stikeringga qo'ttag'im seni bilatay. Постоянно nima shunday. Ana shunday. Ya hammang nomiga sizga bilat. Ya bir normal stiker tasha. 24 soat tirjayib o'tiraveradi bular. Ya kulgi bo'lsa ham, bo'lmasa ham tashlaverar ekan bu. Tayyormisan, ha, Liliput? 下一首， Mana say shay. Hozir. 下一首，下一首，下一首， Do'stlar, ketdik. Do'stlar, ketdik. Menga aql o'rgatmanglar. Men bir 4 kundan beri battle o'ynamaganman. Bugun so'kinib, so'kinib g'uborlarni chiqarishim kerak. Avtopilotni yoqing, mazza qilib tomosha qiling, yoqmasa mo'mayzni olmay qamalib qoling. Tamom menga. Men bugun mazza qilib, men birovga yoqish uchun kirmayman. Men sizni ko'nglingizga qarab, sizga so'kinish yoqmasa so'kinmay, yo kimgadir yoqsa so'kinmayman. Men o'zim mazza qilaman, tamom. Yoqsa qol, onangni sizga, yoqmasa yo'qol qo'y. Yoqmasa mo'mayini ko'tiga sizga yo'qol. Men bilan kayf qilmoqchiman. Men bugun mazza qilmoqchiman нахуй. 4 kun, 5 kun bo'ldi kirmaganimga. Bugun mazza qilib, so'kinib, so'kinib onasiga g'uborlarni chiqarmoqchiman. Menga sikishni o'rgatma, bor yo'qol нахуй bo'lmasa. Tayyormisan? Tayyorman, Xudoga shukur. Utilsam qilam. На любой задание без отмазки. Без ничего, без отмазки. Qattiqlarim, tayyormisizlar? O'zimiznikilar, o'zi-o'zinikilar tayyormisizlar, akalar? Meni akalarim, tayyormisizlar? Bos. Bismillahirrohmanirrohim. Bos!